Assalomu alaykum do'stlar. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi YouTube kanali sizga navbatdagi suhbatni taqdim etadi. Suhbatdoshimiz O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda Italiyaning Roma klubi hujumchisi Eldor Shomurodov. Eldor, mana kechadan boshlab terma jamoa yig'inlariga qo'shildingiz. Italiyadan Shvetsiyaga to'g'ri yetib keldingiz. Yangi muhit, yangi murabbiylar, lekin o'sha jamoadoshlaringiz bilan dastlabki mashg'ulot qanaqa o'tdi? Assalomu alaykum avvalambor. Dastlabki mashg'ulot nima deydi, asosan barcha yo'ldan kelgani uchun yengil tarzda o'tdi. O'shaning uchun ozroq yugurish mashqlari va nima deydi, kvadrat o'ynadik. И shu bilan восстановительный bo'lish ko'proq. Endi bugun xudo xohlasa bugundan Shvetsiya bilan o'yinga o'zi tayyorgarlikni boshlaymiz. Adashmasam siz shu yerda birinchi marta Katanis bilan ko'rishdingiz. Qanaqa bo'ldi tanishuv? Tanishuv yaxshi. Italyanchada yaxshi hozirroq gapirar ekan, italyanchalab gaplashdik. Albatta, Italiya chempioni bo'lgan. Shu, assalomu alaykum, yaxshi, hammasi joyida. Eldor, endi baribir tomoshabinlarimiz bugun Roma haqidagi savollarni kutishadi, chunki undan so'ng, ya'ni Romaga transferingiz e'lon qilingandan so'ng media olamda biroz ko'rinmay ketdingiz. Endi tushunarli, yangi jamoaga ko'nikish, baribir to'liq o'zingizni mehnatga bag'ishlaganingiz sabab deb o'ylayman. Lekin mana bugun imkoniyat paydo bo'ldi. Shu sababli suhbatimizning katta qismi Italiyadagi faoliyatingizga bag'ishlanadi. Dastlabki savolim, Romaning taklifi qachon va qanday ro'y berdi? O'sha Roma haqida gap-so'zlar chiqa boshlagan vaqt, endi o'sha vaqt o'z agentlarim bilan gaplashganimda qiziqish borligi haqida gapirgandi. Hammasi juda tez hal bo'ldi, o'sha adashmasam bir haftani ichida hal bo'lib, o'sha agentlarim aytdi, shunaqa qiziqish bildiryapti. Murabbiyni o'zi agentim bilan ham gaplashgan, keyinchalik o'zimga ham telefon qildi. Shunaqa shu tarzda tez hal bo'lib ketdi juda ham, to'g'risi o'zim ham nima deydi, bir ishonganday ishonmaganday bo'lib, ancha yaxshi bo'ldi shunaqa tez hal bo'lgani, chunki qancha cho'zilsa shuncha nima deydi imkoniyatdan pasayaveradi. Bunga Mourinyoning qandaydir aloqasi bormi? Chunki har xil gap-so'zlar paydo bo'ldiki, Eldorga aynan Jose Mourinyo qiziqish bildirgan dastavval degan fikrlar ham paydo bo'ldi. Bu haqda nima deya olasiz? Endi Roma o'ylashimcha albatta Mourinyoning o'zini qiziqishi bo'lgan, chunki o'zim bilan gaplashganimda ham o'sha haqida aytdi. Keyin undan oldin agentim bilan ko'p bor o'sha gaplashib turgan, o'shanda ham qiziqish haqida bildirgan. Hozir Romada qiziq holat yuzaga kelgan. Misol uchun katta klublarda o'ziga yarasha ikkita uchta yorqin yulduz bo'lsa, Romada eng asosiy yulduz baribir Mourinyo, ya'ni bosh murabbiy. Shunga mana shunday darajadagi, shunday masshtabdagi butun dunyo tan olgan mutaxassis bilan ishlashda qanaqadir qiyinchiliklar, bosim, ruhiy balki qandaydir bosim bo'lmadimi? Hozir hech qanaqa bosim yo'q, hammasi joyida. Shu bitta jamoada bitta maqsad sari ishlashda davom etyapmiz. Uni nima deydi, hammasi joyida hozir. Endi boshida birinchi ko'rganimda o'sha surati tarqagan, o'shanda albatta hoziroq boshqacha tuyg'u, boshqacha his tuyg'u bo'lgan. Hozir hammasi joyida. Kollega nima deydi, kollega sirda shunaqa tarzda ishlar olib boryapmiz. Hammasi joyida, gaplashish murabbiy bilan va mashg'ulotlarda yaxshi hammasi. Endi sir emas, uni the special one deyishardi Angliyada ayniqsa, keyin sal kamaydiyu bu nom. Sizda mana shunday special, o'ziga xos nimalarni sezdingiz bu murabbiyda? Birinchi navbatda bemalol ayta olishim mumkin, juda ham kuchli psixolog. Endi o'sha tomondan birinchi
bor ko'rishganimda sezdim bu narsani va o'ziga xos xususiyatlari bor albatta, nima deydi, har tomonlama. Albatta u birga ishlash juda ham qiziq. Mashg'ulotlar juda qiziq tarzda olib boradi. İtalya'da bir mavsum o'ynadingiz, albatta bu juda katta yordam berdi. Ko'nikishga, sal bo'lsa ham til o'rganishga, Yevropa futboli havosidan nafas olishga. Ammo Genova va Roma baribir natija nuqtai nazaridan, tarix nuqtai nazaridan bir-biridan farq qiladi. Mana shu farq nimalarda sezildi sizga? Farq hamma narsa bo'yicha farq juda ham boshqa, chunki Genova asosan har doim nima deydi, Asiyada qolish maqsadida ko'proq harakat qiladi. Roma o'ziga yuqori maqsadlar qo'yadi, o'sha yuqori o'rinda kurashish uchun. Birinchi farq mana shunda va albatta nima deydi, tashkiliy tarafdan ham Roma albatta top klub hisoblanadi, o'shaning uchun hamma narsa boshqacha yo'lga qo'yilgan yo'da. Sir emas, siz mavsum oldi tayyorgarlik jarayonida gollar, assistlar muallifiga aylandingiz, lekin baribir top klub bo'lgandan keyin raqobat yuqori darajada bo'ladi va klubga Abraham taklif etildi. Abraham kelgandan keyin ozgina endi Chempionlar Ligasi g'olibi sifatida keldi. Angliya Premier Ligasida ko'plab gollar, assist muallifi sifatida va umuman taniqli nom sifatida keldi va Mourinho unga asosiy tarkibda joy ishonib topshiryapti. Mana shu narsadan keyin sizda qandaydir bir nima bo'ladi, kayfiyatingizga ta'sir qilmadimi shu narsa? To'g'risini aytaman, nima deydi, baribir endi futbolchi o'ziga xos nima deydi, o'ynash uchun har doim o'zida jilaniyasi bo'ladi, xohish bo'ladi kuchli. O'shaning uchun shu tomonlama albatta ko'proq o'ynagim keladi, o'sha asosiy tarkibda boshlagim keladi, lekin boshqa tomondan shu narsani tushunamanki, bu katta klub, har narsa bo'lishi mumkin, nima bo'lsa ham endi zaxiradan qo'yadimi, boshidan qo'yadimi, o'zimni yaxshi tomonim ko'rsatishga harakat qilyapman va shu tarzda davom etaman, chunki bilaman o'yinlar juda ham ko'p, har 3-4 kunda o'yin, albatta baribir hammada bir xil, o'ylashimcha hammada bir xil vaqt imkon bo'ladi, shuning uchun ham hoziroq shuni psixologik tomondan sal bo'ldi-yu, lekin hozir hammasi joyida, o'zim kelib ishlashda davom etyapman. Abraham bilan o'zaro munosabat yaxshi, albatta yaxshi. Endi hamma narsa o'zgarishi mumkin, murabbiy hali birga maydonga tushirishi ham mumkin, o'shaning uchun faqat Abraham bilan emas, barcha futbolchilar bilan yaxshi chiqishib ko'proq bitta jamoa bo'lib harakat qilamiz va chunki boya aytib o'tganimdek, Roma yuqori maqsadlarni qo'yadi har doim oldiga va yuqori maqsadlarga erishish uchun hamma birikishi kerak. Hozir Roma yaxshi start oldi, anchagina mavsumda rasmiy uchrashuvlarda o'zi Mourinho'mi yoki klub rahbariyatimi misol uchun maqsadlar haqida gapirganda o'sha Scudetto degan plankani qo'yadimi, chempionlik eng yuqori maqsadlar? Hozircha aytilgani yo'q o'sha Scudetto deb aniq bir, lekin hamma biladi eng kamida Chempionlar Ligasiga chiqish vazifa va o'sha Liga Konfederatsiyada g'alaba qozonish. Bir intervyusida Mourinho aytdiki, Eldor bilan Temmini birga o'ynatish varianti ham bor menda. Mashg'ulotlarda hech sinab ko'rmadim bunaqa narsani. Hozircha yo'q, sinab ko'rgan yo'q. Lekin
o'sha mister biladi va faqat markaziy hujumdamiz. O'sha ko'p oldindan qanotlardan ham qanot hujumchi sifatida ham harakat qilganimda o'shaning uchun ham bunaqa shans albatta bo'ladi deb o'ylayman. Eldor, intervyu uchun rahmat. Sizning Italiyadagi faoliyatingizda hamda milliy terma jamoadagi faoliyatingizda katta g'alabalar tilab qolamiz. Rahmat katta.